self-appointed guardians of. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz har doimgidek YouTube'dagi Sardor Davronov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib bir videorolik bo'ladi. Hammaga yoqadi degan umiddaman. Videomiz yoqib sizga foydasi tegsa, bir dorgina like va bitta chiroyli kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Ha, albatta, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yishni unutmang. Do'stlar, bugun siz videoni saralab qastanib ko'rib kirgan videorolingiz bo'ladi. Telefonlarni xotirasini kattalashtirish, ya'ni telefon xotirasini ko'tarish bo'ladi. Albatta, bu qanday deb o'ylashingiz mumkin. Albatta, hammasini videorolik davomida ko'rsatib o'taman. Hozir real telefonimda kirib, bizga telefonimda kirib, o'sha qancha joyi bor, keyin qancha ochilganligini hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bizga bu programma kerak bo'ladi. Mana bu programmani ham ishlatib ko'ramiz. Hozir birinchi bu programmani o'rnatib olingiz. Bu programmani selkasini videoning tagida opisaniyada qoldiraman. Bizning veb-saytimiz uzandroid.ru saytidan o'tib, bemalol yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Ajoyib programma. Xo'p, buni ham o'rnatib qo'ying saytimizdan o'tib. Xo'p, bizga endi o'zimizning telefonimiz nastroykasiga kiramiz. Hamma telefonlarda bor o'sha ilovalar boshqaruvi. Barcha ilovalar bo'limi kerak bo'ladi. Yo'q, hozir birinchi navbatda biz xotirasini ko'ramiz. Xo'p. Telefon xotirasini ko'ramiz. Mavjud 1 GB 1.2 da xullasam. 1 GB'dan sal oshiqroq joy bor. Xuddi mana shuni ko'rib oling. Hozir videorolik davomida mana shuni kattalashtiramiz. Hozir 32 telefon xotirasi 32 GB, shundan 1 GB'dan sal ko'proq joy bor. Qolgan joylar u band bo'lib bo'lgan. Shuni kattalashtirib endi ko'tarib ko'ramiz. Xo'p, nastroykaga kiramiz. Boya kirgan joyimiz. Ilovalar, barcha ilovalar bo'limiga kiramiz va boshlaymiz. Birinchi navbatda mana ko'rib turibsiz, menda AliExpress programmasi turibdi. Shunda AliExpress programmasi ustiga bosaman. Bu yerdan shunday ma'lumotlarni tozalash bo'limiga bitta bosaman, barcha ma'lumotlarni tozalashni bosaman. Qaytib chiqaman. Chrome browser turibdi ikkinchi navbatda. Ma'lumotlarni tozalashni bosaman. Kechni tozalashni bosaman. Agarda ma'lumotlarni tozalash chiqsa, ma'lumotlarni tozalash, agar chiqmasa, kechni tozalashni bosib qo'yasiz. Xo'p, bu yerdan pochta, pochtaga shunday kiraman, barcha ma'lumotlarni tozalash. Tozalamalar. Xavfsizlik, xullas, hammasini shunday qilib bitta-bitta qilib chiqamiz, bo'ldi. Menga unchalik hozir ko'p joy ochish shart emas, xuddi shunday qilib oldim. Endi esa boya aytgan programmamizga kiramiz. Bu programma albatta selkasi opisaniyada bo'ladi. Saytimizdan yuklab oling. Xuddi mana shu programma kerak bo'ladi bizga. Hozir ichiga kiramiz. Bundan ham foydalanishni ko'rsatib. Keyin esa o'zi qancha joy ochilganligini telefondan ko'ramiz. Agress kanni bosamiz. Kutamiz. Ozgina kutib turamiz, mana shu 100 bo'lishi kerak. Sakin 8 bo'libdi. Albatta, bu o'sha bu programmalardan foydalanish hech qanday bir telefoningiz zarari yo'q. Ko'plar aytadi, o'sha programmalarning o'zi zarar tozalamaydi deydi. Yo'q, do'stlar. Albatta, bu programmalarni ishlatib, kechlarni o'sha tozalab turish juda ham maqsadga muvofiq. Bu yerda xuddi mashina turibdi. Bu yerdan ko'rib turibsiz. Bo'l, qaytib chiqib ketamiz. Bu yerdan o'rtada click and dekmasini bitta bosaman. Ruxsat berishni bitta bosaman. Ruxsat berishni bosganimizda xuddi mashina chiqadi. Bu yerdan click and yana bitta bosamiz. Birozgina kutib turishimiz kerak. Bu yerdan coolerni bitta bosamiz, keyin azat qilib yana. Xo'p, bu yerlar kerak emas. Bo'ldi, do'stlar, shunday qaytib chiqamiz, yana nastroyka kiramiz. Xotirasiga kiramiz.
189 1 GB-ga yaqin joy ochildi do'stlar. Bu anchagina joy, o'sha kerakli fayllarni bemalol joylashtirishingiz mumkin. Endi o'sha flash karta yoki chip qo'yishning hojati yo'q. Xuddi mana shunday boya aytgandek, o'sha nastroykaga kirib, ma'lumotlarni barcha keraksiz programma ishlatmayotgan programmalarni keshlarini tozalab chiqsangiz birdan-bir va mana bu programmadan o'sha klientni kirib, klient deb bosib qo'yursangiz, albatta keshlar va keraksiz joylar tozalanib turadi. Hozir telefonimiz maksimal darajada o'sha telefon xotirasi kattalashdi. Albatta, ajoyib programma. Boshida aytganimdek, bu programmani bizning veb-saytimiz uz.android.ru saytidan o'tib yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Videoni opisaniyasida ssilkasini qoldiraman, o'tib bemalol ishlatib ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, bugungi video roligimiz mana shundan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta-bitta like'ni ayamang do'stlar. Like bu juda ham videoni ko'tarilishiga foydasi tegadi. Do'stlaringizga videoni podelistik qiling, ijtimoiy tarmoqlar, Telegram gruplariga tarqating. Ajoyib foydali video rolik bo'ldi. Do'stlar, keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.